strategiyada O'zbekistonni iqtisodiy va tashqi siyosiy aloqalari ham belgilab qo'yilganda va shu ma'noda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish yoki bo'lmasa bir kuzatuvchi maqomida yuribdi. Umuman bu borada hukumatni tafakkuri qanday? Endi buni birinchidan hukumatdan so'rang. Biz parlamentning vakilimiz, biz tushunamiz O'zbekiston uchun Jahon savdo tashkiloti qanchalik muhimligini. Katta mamnuniyat bilan sizlarga shuni axborot bermoqchiman. Kecha bizni Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida Jahon savdo tashkiloti bilan birgalikda biz Jahon savdo tashkilotining kafedrasini ochdik. Uning asosiy maqsadi unga mablag'larni birdan ulab berishdi va bunda bizni tashqi iqtisodiy aloqalar va investitsiyalar vazirligi ham bizga katta yordam bermoqda. Ilmiy tadqiqotlarni olib borish. Bu qanday qilib biz kirish jarayonini yengillashtirishimiz mumkin? Bizga u qanday muammolarni keltiradi va eng muhimi qanday imkoniyatlarni keltiradi? Shaxsan men ishonamanki, O'zbekiston jahon savdo tashkilotlariga kirish jarayonini jadallashtirish kerak. Bu haqida davlat rahbarining tegishli ko'rsatmalari ham bor. Bu tashkilotning ichida ichki mexanizmlar bor O'zbekistonni, mamlakatimizni manfaatlarini himoya qilish uchun. U albatta bizga imkoniyatlarni ochadi. Imkoniyatlar ochgandan birgalikda qandaydir muammolarni ham tug'dirishi mumkin alohida bir sektorlarga, qandaydir bizning tarmoqlarimizga. Lekin umuman olganda sanoqli davlatlar qoldi shu tashkilotga kirmagan va biz uchun bu yerda bo'lmasligimiz, demak biz o'zimizni iqtisodiy manfaatlarimizni, milliy manfaatlarimizni himoya qilish uchun vositalardan foydalanayotganimizni bildiradi. Va bu Jahon savdo tashkilotiga kirish menimcha bizni oldimizda turgan muhim masalalardan biri. Ikkinchi tashkilot siz aytgan tashkilotingizda o'rtaga hozir o'rganish jarayoni davom etyapti. Hammamiz anglaymiz bu yerda hozir bu yerda murakkab bir jarayonlar amalga oshirilyapti. Biz o'rganib boryapmiz. Ingliz tilida shunday ibora bor, testing water deydi. Suvni kirishdan oldin bir uni qarab ko'rish kerak o'zi qanchalik chuqur, qanchalik sovuq issiqligi. Hozir shu jarayon ketyapti. Buning uchun faqatgina bir nima deydi, folbinlik emas, ichiga kirib bilim evaziga biz qandaydir natijaga erishishimiz mumkin.